Assalomu alaykum, hurmatli YouTube kuzatuvchilari hamda Husanbovuz kanali hamda Barakavuz kanal muxlislari e'tiboriga mana dehqon akamizdan ikkita shved qirg'iz buqa deyiladi, shved buqalarimiz bor. Endi salkam tayyor desak ham bo'laveradi. Buqalar addushi baqilgan, endi akamiz yaxshi niyatda uchastka quryapti ekan, yaxshilikka sotaman deyapti. Ozgina baqsa ham bo'ladi, baquvchilar olsa ham bo'laveradi mana. Go'dalari o'ta katta mollar, telefonda juda katta ko'rinmayapti. Endi hozir sekin egasidan so'raymiz. Aka, bularda nimami? Tishlari kurak kurak chiqarganmi? Yeb ichlari yaxshi, ikkitadan kuragi bor. Ikkitadan kuragi bor. Yaqinda chiqardi. Yaqinda chiqardimi? Endi hali yeb ichidan yana boshqa bo'lib sotgan yo'qsiz aka. Ko'rib turibman o'zingiz. Behijolat, ha? Imoratlar, imoratni Alloh taolosi ham rozi qilib chiqaryapti. To'g'ri. Rohat tayyorlandi. Va xolos, endi usta haqida deydi. O'sha uyda endi mana o'sha uchun mana shved buqamizni o'zini bir ko'rsatsin. Mana chotki narsa. Polvon buqalarimiz. Endi biz adresga kelsak, Farg'ona viloyati 3-ko'prik tumani Puchvoq qishlog'ida ekamiz dehqon. Endi sal yoshligida olgan buqalarni yaxshi niyatda boqib, o'sha kamchilikka ishlatamiz deb boqqan ekan. Endi mana o'sha vaqt kelibdi. Buqalarni sotamiz uka deyishdi. Shunga keldik. Endi aka, bularda sog'ligi haqida, yosh haqida gaplashdik. Endi bularda narx qanaqa? Yaqinroq aytaverasiz endi. Qancha ko'p bo'lsa shuncha yaxshi. Ha, endi misol taroziga muncha desangiz tortilmagan bular. Ha. Dehqon bo'lsangiz, endi tortib ko'rgan bo'lsangiz ekan, yuki muncha desangiz. Endi mo'ja. To'g'ri. Endi aka, mo'jalda narxda kelishtirib, unda oladigan odam ham o'rni qolmaydi, chiroyli qilib narx etsangiz, yaxshi bo'ladi aka. To'g'ri, to'g'ri. Bizlardan yaxshi. 25 mazul 23'ten bolsa. Ha, Xudo xolasa endi 25 deb yormaydi. 23 milliondan 46 million naq qo'yapsiz, Xudo xolasa. Ustalarimiz rozi. Aha. Ha, mana buqalar o'ta chiroyli, sifatli narsalar ekan. Hurmatli vatandoshlar, buqa shaydolari aloqaga chiqaverasizlar. 46 million so'm bo'lsa, endi ozgina kelishidan joyi bor, ha? Ha. Aloqaga chiqib ya kelib ko'rsa, kelishtirib berasiz chiroyli. Ha, kelib ko'rsin. Bo'ldi, kelib ko'rasizlar. Kelishtirib beraman, endi bitta yetkazib qo'ya olmayman, deyapti akam. Nima deymiz endi, aloqaga chiqasizlar, chiroyli qilib akam kelishtirib beraveradi. Narxini shu 46 million kam bor deyishdi ikkalasini. Kelib ko'rasizlar, shved buqalar mana yeb ichishlari zo'r. Aloqaga chiqasizlar. Endi hali dastavka masalasini o'zlar endi ko'p kishi dastavka ko'p ketdi deyapti. Dastavka masalasini akam dehqon. Endi uni yetkazib berish xizmati boshqa narsalarda u aytilmaydi. Endi dehqon odam bo'lgandan keyin mohina. Qaydan topib berasiz, to'g'rimi? O'shaning uchun kelib ko'rasizlar, ma'qul kelganini olib, shu mahallada mashina ko'p, kelib gaplashib, aytilaveradi. E'tiborlaringiz uchun rahmat. Mana buqalarimiz yeb ichib turibdi. Mana o'ta baquvvat. Go'dalari ham katta, shu 1.40 atrofida. Yo, bo'yi. Bo'yi shu 1.50, 1.40 atrofida. Balatligi. Chiqadi. Katta narsada bular, juda katta. Aloqaga chiqasizlar. Buqalar mana addush orqa bosh kelishgan. Xullas, dalshi baqsa bitta xirmon ko'taradigan narsalar da aka. Zo'r. Mana. Endi ha. Bularda bular darshi baqsa ancha ketadi, Xudo xolosa. Bemalol aloqaga chiqaverasizlar. Aloqa uchun telefon nomerlarimiz aka. 90lik 308 62 88 88. Aloqaga chiqaverasizlar, chiroyli qilib kelishtirib beriladi.